Я доктор Роберт Миллер, создатель терапии поведенческих и наркотических зависимостей. Dünyanı titrətiyotgan oğu narkomaniya. Alkoqolizm. Oilalar buzilishi. O'g'rilik. Kasalliklar. Og'ir yo'qotishlar. Oxiri tubi yo'q jarlik va o'lim bilan tugaydigan taqdirlar. Bu gaplarni gapirish menga og'ir. Narkomaniya. Juda ham og'ir yo'l. Narkoman, kasal. Natija o'lim. Otasi, onasi, yaqini, ayoli, bolasi bebaxt. Bitta to'g'ri yo'l. Davolanish. Hech qanaqa dori yordam bermaydi. O'ziga va'da beradi. Keyin yana o'sha og'ining orqasidan yuguradi. Topgan puli, qarzi, kreditlari, moshtasini sotganligi, uyidan quvilganligi, farzandlari uzoqlashgani hammasi bekor. Men amerikalik ustozim doktor FSAP ya'ni barcha qaramliklarda yordam beradigan protokol ishlab chiqargan olim Robert Millerning shogirdiman. FSAP metodi Miller protokol deb atalib internetdan bu haqda ma'lumot olishingiz va ushbu metod asosida davolangan alkogolizm hamda narkomaniyaga uchragan bemorlarning natijalarini ko'rishingiz mumkin. Yaponiya, Amerika, Yevropa butun dunyoga tarqalayotgan ushbu metod javob beradi natijaga. Narkomaniyani ham, alkogolizmni ham qaramlik bosqichlari mavjud. Psixik qaramlik. Miyasi faqat istaydi, xumor qiladi, yuguradi, usiz yasha olmaydi. Og'riq, uyqusizlik, xavotir, qo'rquv, o'lib qolish iskanjasi, topish uchun titroqlar, alkogolizm, psixik qaramlik. Undan keyin ikkinchi bosqich fizik qaramlik, tana og'riqlari, bosh og'riqlar. Uni topmaguncha boshqa hech narsa qilmaslik. Og'riyat yo'qolishi, yaqinlaridan uzoqlashish, uni hech kim odam o'rniga qo'ymay qo'yishi. To'ylarga chaqirmaslik, hamma joyda urush qilish yoki o'zini bilmay qolish. Tamakiga qaramlik ham, alkogolizmga qaramlik ham, dorilarga qaramlik ham. Hammasi bebaxtlik yo'li va FSAP metodi. Mana shu ikkita bosqichda psixik va fizik qaramlikda yordam beradi. Va 3-chi bosqich degradatsiya bosqichi. Bu joyda miya ishlamaydi. Jigar o'z faoliyatini bajarishda og'ir kasalliklarga duchor bo'ladi. Qonga infeksiyalar yuqadi. Inson tashlandiq holatga keladi. Bu joyda psixoterapiyani o'rni kam. Ammo bugun sizga yordamimiz. Bugun sizga qo'limizni cho'zgan ilmimiz bor ekanki, o'smirlarda katta natijalarga erishgan
imkoniyati bor insonlarda ham ushbu holat bo'lsa, biz ilmimizni, qo'limizni cho'zib yordam berish imkoniyatimizni aytmoqchimiz. Butun dunyo darajasida barcha olimlar qatori FSAP metodini O'zbekistonga olib kirgan va birinchi yagona balkim hozircha mutaxassisman. Ushbu metodni natijalarini ingliz tilida, fransuz tilida, yapon tilida o'qing va farzandingizmi, yaqiningizmi mana shu metod orqali chiqib ketish uchun bizga murojaat qiling. Boshqa chora yo'q. Bitta chora bor, davolanish. Qimor ham, narkotik ham, alkogolizm ham, tamakiga qaram bo'lish ham, o'yinlar ham, hammasi baxtsizlik yo'li. Baxt yo'liga bitta ko'prikmiz. Bizga murojaat qiling. Farzandingizni, yaqiningizni ushbu og'idan chiqish uchun bitta qo'ng'iroq yetarli. Keyin esa, keyin hal bo'ladi. Natijali hal bo'lsin. Bu sizga bog'liq.